Ikkinchi o'quv modulining keyingi qismi iqlim o'zgarishiga moslashish va ekologik barqarorlik bo'yicha qabul qilingan bitim va hujjatlar bo'yicha bo'ladi. Ushbu bobda dunyo bo'yicha qabul qilingan xalqaro bitim va hujjatlar va O'zbekistonda qabul qilingan farmon va qarorlar va ular asosida olib borilayotgan chora-tadbirlar bo'yicha ma'lumotlar qamrab olingan. Iqlim o'zgarishining salbiy oqibatlariga qarshi butun hamjamiyat birgalikda kurash olib boryapti. Iqlim o'zgarishiga xalqaro siyosiy munosabat sifatida 1992-yilda Rio konvensiyasi qabul qilingan. Ushbu konvensiya bo'yicha o'tkazilgan bir necha mamlakatlarda o'tkazilgan konferensiyalarda o'sha Kyoto protokoli qabul qilingan. Ushbu Kyoto protokolidan ko'zlangan asosiy maqsad atmosferadagi 6 xil eng asosiy gazlar emissiyasini kamaytirish hisoblanadi. Ushbu Rio konvensiyasiga 195 dan ortiq davlatlar a'zo bo'lgan bo'lib, bundan tashqari yana o'sha Montreal harakatlar dasturi qabul qilingan, Yashil iqlim fondi tashkil qilingan va yana juda ham bir asosiy hujjatlardan biri bu Parij bitimi 2015 hisoblanadi. Iqlim o'zgarishiga bog'liq global tahdidlarga kompleks javob berish maqsadida o'sha Parij bitimi tashkil qilingan va bunga 195 dan ortiq davlatlar a'zo bo'lgan. Oddiy tushuntirishga harakat qilamiz. Demak, davlatlar o'rtasida shunday kelishuv strategiya ishlab chiqilganki, demak, iqlim o'zgarishini 2 gradusdan oshib ketmasligini ta'minlash kelishib olingan. Bunda o'sha har xil o'sha sanoat korxonalari, atmosferaga chiqayotgan o'sha turli xil gazlar emissiyasini kamaytirish, iqlim o'zgarishiga moslashish choralarini ko'rish barcha davlatlar o'rtasida kelishilgan va bu asosda dunyoda o'sha global isishni 2 gradusdan ortib ketmasligi bo'yicha kelishuv bo'yicha strategiya ishlab chiqilgan. Yana bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. O'sha BMT Bosh Assambleyasining rezolyutsiyasiga asosan 1993-yildan boshlab 22-mart Butunjahon suv kuni sifatida nishonlab kelinmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining o'sha 2015-yildagi yana bir ma'lumot o'sha 2030-yilgacha bo'lgan davrda BMTning barqaror rivojlanish maqsadlari belgilab olingan. Barqaror rivojlanish maqsadlari jami dunyo bo'yicha 17 tani tashkil qiladi va hozirgi kunda O'zbekistonda esa o'sha barqaror rivojlanish maqsadlari jami 16 tani tashkil qilmoqda. Sababi o'sha 14-maqsad dengiz ekotizimlarini asrashga qaratilgan. O'zbekiston o'sha dengizga chiqa olmaydigan davlatlar sirasiga kirganligi sababli ham o'sha barqaror rivojlanish maqsadlari 16 tani tashkil qiladi. O'zbekistonda bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori qabul qilingan va hozirgi kunda o'sha 16 ta barqaror rivojlanish maqsadlari bo'yicha 125 dan ortiq vazifalar belgilab olingan. O'zi barqaror rivojlanish maqsadlari nima degan ma'lumotni keltirib o'sha o'qib eshittirmoqchiman. Kambag'al, boy va o'rtacha rivojlangan barcha mamlakatlar tomonidan harakatlarga chorlovchi o'ziga xos bu da'vat hisoblanadi va o'sha sayyoramizning farovonligi, himoyasini yaxshilashga qaratilgan chora-tadbir hisoblanadi. Dunyo mamlakatlarida qashshoqlikni bartaraf etish, iqtisodiy o'sishni kuchaytirish, ta'lim, sog'liqni saqlash, ijtimoiy himoya va bandlikni ta'minlash, shuningdek iqlim o'zgarishi hamda atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha sa'y-harakatlar birgalikda qabul qilinishi zarurligi mana shu barqaror rivojlanish maqsadlarida belgilab berilgan. Mana shu barqaror rivojlanish maqsadlarining 17 ta maqsadi batafsil holatda o'sha ikkinchi o'quv modulining 2-bobida keltirib o'tilgan. Bundan tashqari bizda demak BMTning atrof muhit dasturi, ya'ni UNEP bo'yicha ham ma'lumotlar keltirilgan. O'zi bu BMT atrof muhit dasturi atrof muhit sohasi faoliyatini muvofiqlashtiruvchi tashkilot hisoblanadi. 1972-yilda tashkil topgan. Tashkilotning asosiy faoliyati jahon mamlakatlari o'rtasida atrof muhitni rivojlantirish bo'yicha, asrash bo'yicha xalqaro hamkorlikni rivojlantirish asosiy maqsad qilib olingan. Umuman BMT atrof muhit dasturining asosiy vazifalari quyidagilardan iborat. Ya'ni o'sha atrof muhitni holatini baholash, muammolarni tahlil qilish, siyosiy o'sha hujjatlarni ishlab chiqish, atrof muhit sohasidagi muammolar, ularning yechimlari to'g'risida o'sha ma'lumotlarni berib borish mana shu vazifalardan biridir. Undan tashqari endi O'zbekiston bo'yicha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, iqlim o'zgarishi va ekologik muammolarga qarshi O'zbekistonda ham qaror va farmonlar va chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda, qabul qilinadi. 2030-yilgacha iqlim o'zgarishiga qarshi choralar bo'yicha O'zbekiston o'zi uchun strategiyalar belgilab olgan. Bu bo'yicha mana shu iqlim o'zgarishiga moslashish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ketma-ket farmon va qarorlari qabul qilingan va bu bo'yicha ham mana shu ikkinchi o'quv modulining 2-bobida batafsil ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Siz o'sha ikkinchi o'quv modulidan o'sha 2-bobida
asosan mana shu demak xalqaro bitim va hujjatlar O'zbekistonda amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar bo'yicha ma'lumotlar keltirilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.